Assalomu alaykum aziz muxlislar, bizni muntazam kuzatib borishni odat qilgan qadrli tomoshabin. Jinoyat olami ko'rsatuvi orqali dunyoning turli burchaklarida yuz bergan real voqealarga asoslangan olamni larzaga solgan qotilliklar, mudhish jinoyatlar, ularning tafsilotini ochiqlashda davom etamiz. Bugungi hikoya voqeliklarni ko'rib, ayrim shaxslarning naqadar razillik botqog'iga botganligi, insoniylikdan yiroqlashganligiga yana bir bor amin bo'lasiz. Nahot olamning ongli mavjudoti sifatida yaratilgan odamlar shu darajada tubanlikka borsa. O'yga tolasan kishi. Yilning 27-yanvari. Ogayo shtati, Toledo shahri. Mahalliy taksi kompaniyasiga qo'ng'iroq bo'ldi. Xabarga ko'ra, talabalar shaharchasidagi Toledo universiteti yaqinidagi avtomobil to'xtash joyida 3 nafar odam taksi haydovchisiga hujum qiladi. Qo'ng'iroq qilgan odam o'q ovozini ham eshitganligini qo'shimcha qildi. Qo'ng'iroq politsiyaning qutqaruv xizmatiga yo'naltiriladi. U yerdan esa Toledo universiteti ofitserlariga xabar beriladi. Natijada ofitserlar Joseph Green va Jeffrey Hodge zudlik bilan ko'rsatilgan joyga yetib kelishadi. Voqea joyida tinchlik hukm surib, hamma yoqni qor bosgan va hech qanday jinoyat alomatlari ko'rinmasdi. Na taksi haydovchisi, na o'g'ri va na talonchilar bor edi. Shunday bo'lsa-da hamkasblar hududni o'rganishga qaror qilishadi. Qorong'i bo'lgani uchun politsiyachilar fonarni yoqib, hamma yoqni ko'zdan kechiradilar. Binodan burilganda ular yuzi bilan yerga qaragan holda yotgan odamni ko'rishadi. U ayol kishi bo'lib, qo'llari yonga cho'zilgan va kaftlari tepaga qaragandi. Odatda odamlar bu tarzda yiqilmaydilar. Qurbonning ustida paltosi yo'q. Ko'k rangli ustki kiyimi yuqoriga ko'tarilgan, jinsi shimi esa biroz pastga tushirilgandi. Tanasining ochiq joylarida esa o'qdan qolgan teshiklar shundoqqina ko'rinib turardi. Bunday jarohat bo'yin qismida ham bor edi. Kiyimlarning ushbu holatidan xulosa qilganda qizga zo'rlash uchun hujum qilgan bo'lishlari mumkin. Uning yonida hujjatlari yo'q edi. Ammo o'sha kuni qo'shni xonada yashaydigan odam uning yo'qolganligi haqida xabar qiladi. Qizning ismi Melissa N. Hjorstrom edi. 19 yoshli Melissa Toledo universiteti talabasi bo'lib, hamshiralikka o'qardi. U boshqalardan ajralib turardi. Qiz juda chiroyli, xushmuomla va to'q rangli sochlarga ega edi. Doimo yorqin rangdagi pomadadan foydalangan. Umuman olganda Melissa hayotdan mamnun yashardi. U farzandlari bo'lishini istar, yaxshi va ajoyib ona bo'lishga harakat qilishni maqsad qilgandi. Bunga hech kim shubha qilmasdi, chunki qiz rostdan ham mehribon va samimiy edi. Qizga yomonlik istovchilar, ayniqsa uni o'ldirishni maqsad qilgan dushmanlari yo'q edi. U dunyoga ko'p narsalarni tuhfa qilishni istardi. Lekin u ezgu istaklaridan hissizlarcha mahrum qilinadi. Shu davrda Toledo politsiyasining qotilliklar bo'yicha detektivlari jinoyat joyini o'rganishadi. Atrofda o'q gilzalari yotardi. Ularning ayrimlari muzlagan yerni teshib kirgandi. Politsiyachilar ularni ham yerdan kavlab olishadi. Qizig'i shundaki, o'qlardan biri xuddi nimadir uni ikkiga bo'lib tashlagandek edi. Ofitserlar hodisa joyidan uncha uzoq bo'lmagan chiqindi qutisidan kalitlar jamlanmasini topishadi. Jamlanma orasida Ford avtomobili kalit ham bor edi. Politsiya mashinani qiz o'ldirilgan joydan 1 km uzoqdan topadi. Jinoyat joyi, chiqindi qutisi va parkovka kampus xaritasidagi 3 turli nuqtalar edi. Detektivlar oldida esa ularni bir butunlikka jamlash vazifasi turardi.
Mutaxassislar autopsiya tekshiruvini o'tkazish uchun jasadni olib ketishadi. Tekshiruvlar esa Melisaga yaqin masofadan 14 marotaba o'q uzilganligini ko'rsatadi. Boshining orqa tomoniga otilganda qiz ehtimol qo'li orqaga bog'langan holda yerga yiqiladi. Shundan so'ng qotil yana 13 marotaba unga o'q uzadi. Qotil tepadan boshlab pastga qarab otib tushgani aniqlandi. Bu aql bovar qilmas jinoyat edi. Birovni hayotidan mahrum qilish uchun buncha miqdorda o'q otish aslida u qadar shart emas edi. O'rganishlar qiz zo'rlanmaganligini ko'rsatdi. Taxminlarga ko'ra qotil qizni kamsitmoqchi yoki o'qlar qanday jarohat yetkazishini bilmoqchi bo'lgan. Qizning organizmidan spirtli ichimlik va taqiqlangan moddalar topilmadi. Qo'llarida rostdan ham bog'langanlik izlari aniqlandi. Bu xuddi kishan izlariga o'xshardi. Detektivlarda kishanlardan kim foydalanadi degan savol tug'iladi. Birinchi navbatda huquq-tartibot organlari yoki atrofdagilarda shunday tasavvur uyg'otmoqchi bo'lgan kimsalar. Ko'pincha jinoyatchilar o'zlarini politsiyachi qilib ko'rsatib, mashinani to'xtatib, so'ng jinoyatlarini amalga oshirishadi. Kishanlar bu nazorat qilish vositasi hisoblanadi. Bu degani jinoyatchi qurbon ustidan to'liq nazoratni ushlamoqchi bo'lgan. Talaba qizning o'ldirilishi zudlik bilan butun universitet bo'ylab tarqaldi. Lekin tez orada vaziyat chigallashadi. Qotillik sodir etilishidan biroz oldin kimdir ayollar yotoqxonasiga kirib, barchani qo'rqitgan. U bino ichida quroldan 9 marotaba o'q uzadi. Keyinchalik politsiya o'qlarni devordan chiqarib oladi. Voqealar birin-ketin sodir bo'lgani uchun ham ko'pchilik ular o'rtasida bog'liqlik bor deb taxmin qilishadi. Chunki Toledo universitetida bunday hodisa avval hech ham sodir bo'lmagandi. Aslida bu universitet shaharchasida so'nggi 10 yillikdagi birinchi qotillik edi. Shu bois ham talabalar dahshatga tushgandi. Melisaning dugonalari esa bu qanday va nima uchun sodir bo'lgani hamda kim bu ishga qo'l urganiga sira tushunishmasdi. Chunki qizni hamma yaxshi ko'rgan. Melisa yashagan yotoqxonada yana 30 nafar qiz istiqomat qilgan. Endi ular ham o'zlarini himoyasiz sezishayotgandi. Kimlardir ota-onasini chaqirib yotoqxonadan chiqib keta boshladi. Biroq tergovchilar qotillik alomatlariga qarab nishon aynan Melisa bo'lganligini ta'kidlashardi. Qotil birinchi o'qdan so'ng vafot etgan qizga yana 13 marotaba o'q uzgandi. Bu go'yo g'azab va alam tufayli qilingan jinoyatga o'xshardi. Detektivlar qizning dugonalaridan Melisa 26 yanvar kechasini qanday o'tkazganligini so'rashadi. Ma'lum bo'lishicha, Melisa universitetning ayollar klubidagi dugonasi bilan uchrashib, so'ng uyga qaytmoqchi bo'lgan. Ammo shu payt unga kimdir qo'ng'iroq qilib, yigit do'sti JR o'z vaqtini boshqa qiz bilan o'tkazayotganligini aytadi. Keyin Melisa JR yashaydigan hududdagi parkovkaga boradi. U yerdan turib qiz yigitning uyiga kim bilan qaytishini kuzatishi mumkin edi. Shu sababli birinchi bo'lib Melisaning do'sti JR shubha ostiga olinadi. Rashk va nafrat ko'pincha o'ylamagan ishlarga turtki bo'ladi. JR'ning politsiyaga aytishicha, o'sha kuni rostdan ham u uyda boshqa qiz bilan bo'lgan. U Melisani ko'rmagan va kimdir qizga uning xiyonat haqida aytib qo'yganidan bexabarligini ma'lum qiladi. Suhbatdan so'ng aslida qiz hayoti politsiyaning dastlabki tasavvuridek emasdi. Melisa o'z munosabatlarini sobiq yigiti Kennedan sir saqlab keladi. Kenni jahldor yigit bo'lib istalgan paytda janjalli vaziyatlarga aralashib qolardi. Savol tug'iladi. Agar Kenni qizning yangi munosabatidan xabar topganda qanday yo'l tutgan bo'lardi? Kutilmaganda politsiyachilarda ikkita gumonlanuvchi shaxs paydo bo'lgandi. Xiyonatkor yigit va Melisaning sobiq do'sti. Natijada ikkovi ham so'roq qilinadi. Yigitlar o'z xohishi bilan ishga yordamlashib, barcha savollarga javob berishadi hamda poligrafiya tekshiruvidan o'tishadi. Bundan tashqari ularning ikkovi ham jinoyatga aloqador emasdi. Endi ikkala yigit gumonlanuvchilar ro'yxatidan o'chiriladi. Ammo boshqa shubhali odam topilmaydi.
Natijada talabalar shaharchasida vahima yanada avj oladi. Aksariyat odamlar buni tasodifiy qotillik deb ham atashadi. Toledo universitetini qo'rquv qamrab oladi. Qizlar yotoqxonasidagi 2 nafar talaba qiz g'alati va tahdidli qo'ng'iroqlar haqida xabar qiladi. Bu noma'lum odam o'q uzgan o'sha yotoqxona edi. Vaziyat shu darajaga borib yetadiki, talaba qizlar politsiya kuzatuvi ostida o'qishga qatnashadi. Hech kim Melissa nima sababdan o'ldirilganligini bilmas, keyingi qurbon kim bo'lishini muhokama qilishardi. O'stalgan paytda bir burchakda poylab turgan bo'lishi mumkin edi. Lekin shunday bo'lsa-da, hamma o'qishi va ishini davom ettirishi kerak. Detektivlar keyingi reja haqida o'ylayotib, talaba qizning o'limida Los-Anjelesdagi seriyali qotilning yangi qurbonlariga o'xshash jihatlarni payqab qolishadi. Politsiya Hillside'lik jon oluvchilar nomi bilan atagan odamlar yosh ayollarni o'ldirib, ularning jasadini yo'l chetlarida qoldirishardi. O'z qurbonlarini o'g'irlash uchun ular politsiya kiyimidan foydalanishadi. Jinoyatchilar avtotransport vositasini go'yoki tekshirish uchun to'xtatishadi, so'ng ayollarni o'g'irlashardi. Boshqa gumondorlar yo'qligi va universitetda vahima tobora kuchayib borayotganligi sababli detektivlar yana ishning boshiga, aniqrog'i taksi haydovchisiga hujum qilingani haqida taksi dispetcherlik xizmatiga bo'lgan qo'ng'iroq bosqichiga qaytishadi. Melissa ishini o'rganayotgan detektivlar qo'ng'iroq tarixini tekshirib, u kampusdagi xizmatxonasidan bo'lganligini aniqlashadi. U dam olish kunlari odatda yopiq bo'ladi. Demak, qo'ng'iroq qilgan odamda kalitlar ham bo'lgan. Bu nimani anglatadi? Qotilning qo'lida ushbu yopiq xonaning kaliti bo'lgan. Qurbonning qo'llari orqaga qilib kishan bilan bog'langandi. Bunday usul politsiyada o'rgatiladi. Bu o'zini politsiya qilib ko'rsatgan seriyali qotil emas, balki haqiqiy politsiyachining ishiga o'xshardi. Detektivlar yana politsiyachilar Joseph Green va Jeffrey Hodge bilan gaplashishadi. Aynan ular Toledo universitetidagi jasadni topishgandi. Detektivlar ehtimol ular qandaydir dalillarni ko'zdan qochirishgandir deb o'ylaydilar. Aslida ikki politsiyachi haqida universitetda yaxshi fikrlar bildirilardi. Ofitser Joseph yosh va hazilkash yigit bo'lib, barcha bilan yaxshi munosabatda bo'lgan. Jeffrey ham kamtarin va xushmuomala inson edi. U yaqinda uylangan bo'lib, o'z ishini yaxshi ko'rar va hammaga qo'lidan kelgancha yordam berardi. Ofitser bo'lgunga qadar u qutqaruv xizmatida dispetcher lavozimida ishlagan. Ushbu xodim Melissaning o'limi yuzasidan olib borilayotgan surishtiruv ishlarida ham yordam berishni istardi. Detektivlar dastlab Joseph Greenni so'roq qilishadi, chunki aynan u jasadni birinchi bo'lib payqagandi. O'sha kuni soat kechki 7 larda qalin qor yog'ayotgandi. Melissa dugonasining uyidan qor yog'ishidan oldin chiqib ketgandi. Demak, Melissa va uning qotili jinoyat joyida paydo bo'lishganda, ularning izlari qorda qolgan bo'lishi mumkin edi. Lekin hisobotda qayd etilishicha, qorda Joseph Greenning oyoq kiyim izlari topilmaydi. Bu holat detektivlarni ham chalkashtirib yuboradi. Agar qorda odam izlari bo'lmasa, ofitserlarning hududni ko'zdan kechirib, bino orqasiga o'tishgani tushunarsiz edi. Melissaning kalitini ham ular topib olishgandi. Politsiyani chiqindi idishini qarashga nima undagan? Bundan tashqari tergovchilarni chalkashtiradigan yana bir holat bor edi. Joseph yotgan insonni o'lib bo'lgan deb aytgandi. Detektiv hayron bo'lib, buni qanday bo'lganligini so'raydi. Joseph esa oilaviy dafn biznesi bo'lib, u ko'plab o'liklarni ko'rganligini ma'lum qiladi. Bu Josephni ayblash uchun yaqqol dalil bo'lmasa-da, detektivlar ishga chuqurroq kirishni davom ettirishadi. Kriminalistlar o'sha kuni smenada bo'lgan ofitserlarning ikkala mashinasini ko'zdan kechirishadi. Biroq Melissani patrul mashinalaridan biri bilan bog'lovchi dalil topilmaydi. Mashinalarda barmoq izlari aniqlanmaydi, ammo yashil rangdagi junli ipga duch kelishadi. Bu Melissaning paltosi rangi bilan bir xil edi. Bundan tashqari o'rindiqda qizning uzun soch tolasi ham topiladi. Lekin o'sha paytda detektivlar DNK tekshiruvini o'tkaza olmaydilar, biroq soch tolasi qizning soch rangiga mos tushardi.
Bular faqat shartli dalillar edi xolos. Ofitser Joseph Green hisobot yozgan bo'lib, undagi ma'lumotlar voqelikdan farq qilardi. Patrul mashinasidan topilgan soch tolasi va yashil rangdagi palto ipi tufayli ofitser Joseph Greenga nisbatan ayblov dalillari to'plana boshlaydi. Endi u surishtiruv ishidagi asosiy gumondorga aylangandi. Natijada detektivlar kechalari uning uyi atrofida paydo bo'lib, Josephning ishga aloqadorligini aniqlash maqsadida uning uyidan chiqqan chiqindilarni ham olib keta boshladilar. Yakunda detektivlar ushbu ish bilan shug'ullangan barcha ofitserlarni poligrafiya tekshiruvidan o'tkazishga qaror qilishadi. Birinchi bo'lib Joseph Green tekshiruvdan o'tadi. Lekin tekshiruvda hech qanday g'alati holat aniqlanmaydi. Shuning uchun u gumondorlar ro'yxatidan chiqariladi. Politsiyani noqulay vaziyatda qoldirgan narsa bu Joseph o'zining oyoq kiyim izlari qolmaganiga ishonayotgani edi. Lekin odatda politsiyachilar yerda g'alati holatda yotgan odamni ko'rishganda darrov yordamga borishadi. Ehtimol Joseph Green ham aynan shunday yo'l tutgan. Poligrafiya tekshiruviga Josephdan tashqari uning hamkasbi Jeffrey ham keladi. Hech kim undan shubhalanmaydi, biroq har ehtimolga qarshi barchani tekshiruvdan o'tkazish lozim edi. Melissaning jonsiz tanasi topilishidan avval hamda Jeffrey tungi smenaga chiqqunga qadar boshqa ofitserlar bilan birga futbol tomosha qilib o'tirgan. Hamkasblarining ta'kidlashicha, Jeffrey negadir asabiylashar, ballistika haqida savol berib, ma'lum sharoitda tana qancha vaqt ichida chiriy boshlashi va u qanday ko'rinishda bo'lishi kabi g'alati savollarni berardi. Keyin u uy egasi ratsiya aloqa vositasini politsiya chastotasiga sozlaydi. Hamkasblari undan nima qilayotganini so'rashganda, ishga chiqishdan oldin nima bo'layotganini tinglamoqchiligini aytadi. Jeffrey hamkasbi Josephning poligrafiya natijalari chiqqunga qadar u tergovchilardan biri bilan suhbatlashadi. Jeffrey tergovchiga yong'in signalizatsiyasi ishlab ketganda yotoqxonadan yengil kiyimlarda tashqariga yugurib chiqayotgan qizlarni tomosha qilish qanchalik kulgili va yoki maroqli ekanligini aytadi. Bunday suhbat nafaqat noqonuniy, balki uylangan hamda yotoqxonadagi qizlarni qo'riqlashga mas'ul etib tayinlangan politsiyachi nomiga ham to'g'ri kelmasdi. Gap qizlar muntazam ravishda g'alati qo'ng'iroqlar va o'q tovushlaridan shikoyat qiladigan yotoqxona haqida ketayotgandi. Josephdan so'ng poligrafiya tekshiruvidan o'tish navbati Jeffreyga keldi. Tayyorgarlik maqsadida dastlab unga turli savollar berishadi. Masalan, undan hayotidagi eng yoqimli narsa haqida so'rashadi. U politsiya ishi deb javob beradi. Jeffrey qutqaruv xizmatida operator bo'lib ishlardi va politsiyaning turli bo'limlarida ishlashni xohlaganda, uni universitetga yuborishadi. Jeffrey bobosi unga bitiruv kechasida pistolet sovg'a qilganligi bilan maqtanadi. Poligraf folk qanday pistolet deb so'raydi. Jeffrey to'pponcha rusumini aniq aytadi. Bu Melissa hayotiga nuqta yasagan qurol bilan aynan o'xshash edi. Bundan poligrafolog ta'jubga tushadi, ammo Jeffreyga buni sezdirmaydi. Mutaxassis Jeffrey jasad qanday kiyimda va qanday holatda yotganligi, shuningdek gilzalarni ham ko'rganligini bilardi. Shu bois ham boshqacha usulni qo'llab, bir necha savollar bilan unga yuzlanadi. Masalan, u Jeffreydan qizning qo'llari skoch, sim, kamar, kishan yoki shunga o'xshash biror narsalar bilan bog'langan yoki yo'qligini so'raydi. Poligrafiya uskunasi esa savol kishanlarga kelganda Jeffrey o'zini g'alati tutganligini aniqlaydi. Shuning o'ziyoq Jeffreyni gumon ostiga olish uchun yetarli edi. Detektivlar undan bobosi sovg'a qilgan to'pponchani ko'rsatishini so'rashadi. U rozi bo'ladi va qurol universitetdagi shkafdaligini aytadi. Lekin u yerdan to'pponcha topilmaydi. Jeffrey esa kimdir atayin unga pand bermoqchi ekanligini aytadi. Ammo bu juda g'alati edi. Agarda kimdir unga choh qazimoqchi bo'lganda, to'pponcha u aytgan joyda, shkafda turgan bo'lardi. Biroq detektivlar Jeffreydan uning kishanlarini olishadi. U laboratoriyaga olib borilib, mikroskop yordamida o'rganiladi. Kishanlarda o'q dorilarga mos keluvchi mis va qurg'oshin izlari topiladi.
Yodingizda bo'lsa, o'qlardan biri nimagadir tegib ikkiga bo'linib ketgandi. U ehtimol kishanga tekkan bo'lishi mumkin edi. Kishanlarning ichki tarafidan esa mutaxassislar inson terisi namunalarini topishadi. Biroq 1992-yilda kichik hajmdagi teri namunasi yordamida DNK tekshiruvini o'tkazish oson emasdi. Bu uzoq vaqt talab qilardi. Shunday qilib, 1992-yil fevral oyida Melissa o'limidan 6 kun o'tib, Jeffrey qamoqqa olinadi. Qamoqqa olingandan so'ng Jeffrey hamma ta'riflaganidek xushmuomala va yaxshi xulq-atvorga ega inson emasligi oydinlashadi. Talabalarning aytishlaricha, u talabalarni turli bahonalar, masalan, mast holatda ekanlikda ayiblab, behuda to'xtatardi. Anna Collins ismli talabani Jeffrey Melissa o'limidan bir sutka avval to'xtatadi. Anna deyarli bo'sh bo'lgan parkovkaga mashinasini qo'yayotgandi o'shanda. Jeffrey uning orqasidan kelib, chiqish yo'lini to'sib qo'yadi. Anna spirtli ichimlik ichmagandi va nega Jeffrey undan bu haqda so'rayotganligini tushunmaydi. Ammo yosh ofitserning qat'iyligi qizga g'alati tuyuladi. Shu sababli u ofitser bilan mashinasidan tushmasdan oynani qiya ochgan holda muloqot qiladi. Agar qizning yigit do'sti kelib qolmaganda, bu nima bilan tugashini bilmasdi. Chunki ular birgalikda nonushta qilishga avvaldan kelishib olishgandi. Agar do'sti kelib qolmaganda, qiz Jeffrey'ning birinchi qurboni bo'lishi mumkin edi. Yigit kelgach, ofitser mashinasiga o'tirib ketib yuboradi. Afsuski, ertasi kuni hech qanday sababsiz boshqa bir qizni, Melissani, xuddi shu savol bilan to'xtatadi. Talaba qizlar qo'lga olingan ehtimoliy qotil ismini bilishganda dahshatdan qotib qolishadi. Chunki yotoqxonadagi g'alati hodisalardan qo'rqishganda, ularni aynan Jeffrey mashg'ulotlarga kuzatib borgandi. Kuzatib borish jarayonida u qizlar bilan suhbatlashib, ushbu ish bilan shug'ullanayotgani va hammasi yaxshi bo'lishini ham aytadi. Jeffrey xuddi xaloskor ritsarlardek ko'rinishga harakat qilsa-da, qizlar aynan undan qo'rqishardi. Jeffreyga qarshi ish shartli dalillarga asoslangandi, ammo u qo'lga olingandan 3 hafta o'tib, DNK tekshiruvlari javobi ham chiqadi. Jeffrey kishanidan topilgan teri namunasi Melissaga tegishli edi. 1993-yilda qamoqqa olingandan 18 oy o'tib, Jeffrey qotillik sodir etganligini tan oladi. Natijada muddatidan ilgari ozodlikka chiqish imkoniyati bilan bir umrga ozodlikdan mahrum etiladi. U shunchaki qotillik sodir etganligini tan oladi va aslida bu qanday bo'lganligini eslay olmasligini aytadi. Ammo bu haqiqatga to'g'ri kelmasdi. Ehtimol u har bir kichik detalni ham bilardi. Hattoki o'zi aytmasa ham, detektivlarda o'sha kuni holat qanday bo'lganligi haqida versiya bor edi. Detektivlarning taxminlariga ko'ra, Jeffrey talabalar shaharchasi bo'ylab mashinasida patrullik qilib yurgan. Bu uning chiroyli qizlarni birinchi bor to'xtatishi emasdi. Afsuski, o'sha kuni Melissa ko'chada yolg'iz bir o'zi bo'ladi. Qizning yonida haydovchilik guvohnomasi ham yo'q edi. Natijada jarima yoki ogohlantirish o'rniga qizni mashinasiga o'tirishga majburlab, yotoqxonaga olib boradi. Qiz u yerdan haydovchilik guvohnomasini oladi. Qaysidir paytda Jeffrey qizni paltosini yechib, orqa o'rindiqqa qo'yishga ko'ndiradi. Guvohnomasini ko'zdan kechirgach, u qizni mashinasi oldiga olib borishi lozim edi. Ammo yo'lda u Melissaga tegajog'lik qiladi. Tabiiyki, bu qizga yoqmaydi va u ofitserga bu qilig'i bilan ishdan haydalishi mumkinligini aytadi. Boshqa bir inson bu gapga e'tibor qilmasligi mumkindir, lekin Jeffrey emas. U o'zini politsiyadan boshqa kasbda tasavvur qila olmasdi. Jeffrey qizni ko'zdan uzoqroqdagi parkovkaga olib borib, mashinadan tushiradi. U qizni qo'rqitib, qo'liga kishan taqadi va bino orqasiga olib boradi. U yerda qizning kiyimlarini tushirib kamstadi va yakunda sodir etgan qilmishidan o'zi ham qo'rqib ketadi. Endi yagona yechim qotillik sodir etish edi. U qizning bosh orqasiga bir marotaba o'q uzadi. Keyinroq esa u hamkasbi bilan qo'ng'iroqlarga javob berishlari va jasadni topishlari uchun dispetcherga qo'ng'iroq qiladi.
chunki jinoyat joyida izlari qolganini aniq bilardi. Jinoyat joyida qanday paydo bo'lib qolganliklari haqidagi savolga javob berish uchun ham shunday yo'l tutadi. U hamkasbini manipulyatsiya qilib unga jasadni topish va hisobot tuzishda imkon beradi. Jeffrey qotillikdan tashqari yotoqxonadagi tahdidli qo'ng'iroqlar va otishmalarni ham bo'yniga oladi. U bularni chaqiruvlarga o'zi javob berib, boshqalar ko'zida qahramonlardek tasavvur uyg'otish uchun atayin qilgandi. Biroq yakunda bu qotillik bilan tugaydi. 1992 yilda qotilliklar bo'limini boshqargan politsiya kapitanining fikricha, Jeffrey ruhan nosog'lom. Uning ta'kidlashicha, agar o'z vaqtida qo'lga olinmaganda, seriyali qotilga aylanardi, shubhasiz. 1992 yili Jeffrey rasman ishdan haydalganda, universitet xodimlari u talaba qizlarni yo'llarda tez-tez to'xtatganligini aniqlashadi. Lekin bu haqda dispetcherga xabar bermagan. Bir safar u mast holatda avtomobil boshqarib qo'lga tushgan qizga bir necha soat o'tib qo'ng'iroq qiladi. U o'g'irliklar haqida soxta hisobotlar tuzgan, qonunlarni buzgan holda kampusdan tashqaridagi barlarda talabalar chiqishlarini kutib turgan. Jeffrey ularni talabalar shaharchasigacha kuzatib borib, so'ng mast holatda avtomobil boshqarganlikda gumon qilib to'xtatardi. Bundan tashqari, u universitet prezidentiga suiqqas uyushtirish maqsadida binoga mina o'rnatilgani haqida xabar beradi. Bundan tashqari, binodagi yong'inlarni ham o'zi uyushtirardi. Natijada ushbu jinoyatlarni o'zi o'rganardi. Oxir-oqibat prokuror unga kelishuv taklif qiladi. Chunki unga qarshi asosiy dalil bu DNK tahlili edi. Lekin Melissa hayotiga yakun yasagan va yotoqxonadagi qizlarni qo'rqitishda foydalangan to'pponcha hech qayerdan topilmaydi. Bugun sud hakamlari DNK nimaligini yaxshi tushunishadi, ammo 30 yil oldin bu ular uchun xuddi barmoq izlarini olishdek gap edi. Shuning uchun prokuror Jeffrey oqlanishidan qo'rqardi. Shu bois unga kelishuv taklif qiladi. Qolaversa, Ohio shtatida muddatidan ilgari shartli ravishda ozodlikka chiqish imkoniyatisiz, bir umrga ozodlikdan mahrum qilib bo'lmasdi. Shuning uchun ham Jeffrey 33 yillik qamoq jazosi bilan umrbod ozodlikdan mahrum etiladi. Lekin uning bu paytga qadar qamoqda o'tkazgan vaqti va xulq-atvorini hisobga olgan holda muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilish bo'yicha sud ishi 2021 yilning 21-sentyabr kuni bo'lib o'tdi. Melissa oilasi, do'stlari va Anna singari ishga aloqasi bo'lgan boshqa odamlar muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilish komissiyasiga xat yozishadi. Xat Jeffrey ozodlikka chiqmasligi haqida edi. Komissiyaga ana shu mazmundagi 400 ta maktub yuboriladi. Melissani o'ldirganda Jeffrey 22 yoshda bo'ladi. U juda yosh bo'lib, agar ozodlikka chiqsa, yana ko'plab jinoyatlar sodir etishi mumkin edi. Bundan tashqari, u qamoqda o'tirgan davrida biror marotaba kechirim so'rab, Melissaning oilasi bilan bog'lanmaydi. Natijada Melissaning yaqinlari hakamlarni Jeffrey'ni muddatidan ilgari shartli ozod qilmaslikka ko'ndirishadi. Shunday qilib, keyingi ishtu 2031 yilda bo'lib o'tishi belgilanadi. Bu arada Melissa oilasi universitetga qarshi da'vo arizasini kiritib, universitet rahbariyati Jeffrey'ni ishga olgandan so'ng uning noqonuniy ishlariga munosabat bildirmaganlikda ayblaydi. Natijada universitet Melissa oilasiga 1 million dollar tovon puli to'laydi, ammo bundan ular yengillik his qilishmaydi. Qizning oilasi baribir Jeffrey'dan nima sababdan Melissa bunday vahshiylik qurboni bo'lganligini bila olmaydi. Oradan 30 yil o'tgan bo'lsa ham Melissaning universitetdagi dugonalari u haqida unutishmagandi. Bir necha oy oldin ular mablag' yig'ib, universitet hududida shinamgina dam olish orolchasini tashkil qilishadi. Talabalar u yerga kelib, dam olishlari va qachonlardir shu yerda o'qib, hamshira bo'lishni orzu qilgan Melissa xotirasini yod etishlari mumkin. Lekin bunga qahramon bo'lishni orzu qilgan va qizlarni asrashga va'da bergan 22 yoshli politsiyachi to'sqinlik qilgandi. Bugungi hayotiy voqelik kimlargadir yaxshi saboq bo'lsa ajabmas.
Aslida ham ijodiy guruhimiz tomonidan e'tiboringizga havola etilayotgan har bir hikoya odamlarni ogoh va hushyorlikka chorlash, har qanday qing'ir ish albatta bir kun kelib fosh etilishini, sodir etilgan jinoyat uchun jazoning muqarrarligini eslatadi. Yana bir bor. Xulosa esa o'zingizdan bizni kuzatishda davom eting. E'tiboringiz uchun tashakkur.